birinchi dekabr kuni o'zbekiston oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasi mustabid sovet tuzumi davrida qatag'on qurboni bo'lgan va hozirgi kunga qadar oqlanmagan 174 nafar shaxsga oid jinoyat ishini ko'rib chiqdi muxbirimiz mo'tabar nurmuhammedova mavzuni davom ettiradi <imitation> bir ming to'qqiz yuz yigirma oltinchi yilning qishida mushtum jurnalida e'lon qilingan yig'indagi gaplar maqolasi uchun otam abdulla qodiriy hukumatni obro'sizlantirishda ayblandi deydi atoqli o'zbek adibining nabirasi xondamir qodiriy oliy sudda qodiriyning nabirasi bergan apellyatsiya shikoyati ko'rib chiqildi sudda u kishini mana shu jinoyat shaklini olib tashlashni so'rayman u odam mantiqa olganda buishhu jinoyatchi bo'lishi kerak emas hech no abdulla qodiriy o'zbekiston sssr oliy sudi jinoyat ishlari hay'atining bir ming to'qqiz yuz yigirma oltinchi yil o'n oltinchi iyunida jinoyat kodeksining yetmish uchinchi moddasida kontrrevolyutsion xarakterga ega adabiyotlarni tarqatish maqsadida tayyorlash saqlashni nazarda tutgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilib ikki yilga qamalgan oliy sudda adibga nisbatan salkam yuz yil burun chiqarilgan hukm bekor qilindi apellyatsiya instansiyasi sudi hukm qiladi abdulla qodiriyga nisbatan chiqarilgan o'zbekiston ijtimoiy shurolar jumhoriyati oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hayatining bir ming to'qqiz yuz yigirma oltinchi yil o'n oltinchi iyuldagi hukmi bekor qilinsin abdulla qodiriyning harakatlarida o'zbekiston sssr jinoyat kodeksining yetmish uchinchi moddasida nazarda tutilgan jinoyat tarkibi mavjud emasligi hamda jinoiy hodisa yuz bermaganligi sababli abdulla qodiriy aybsiz deb topilib oqlansin oliy sudga o'rta osiyoda va qozog'istondagi birlashgan davlat siyosiy boshqarmalari uchlik kengashlarining maxsus yig'ilish qarorlariga ko'ra bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi o'ttiz birinchi yillarda hozirgi surxondaryo buxoro samarqand va qoraqalpog'iston respublikasi hududlarida bosmachilik harakati a'zolari bo'la turib qurolli to'da tuzib sovet hokimiyatiga qarshi qurolli qo'zg'olonlar hamda aksil inqilobiy bosmachilik harakatini amalga oshirganlikda ayblangan o'zbekiston sssr fuqarolari bo'lgan bir yuz yetmish to'rt nafar shaxsga oid oltita jinoyat ishi kelib tushib ishchi guruh tomonidan o'rganildi ular asosan o'z ko'rsatmalarini arab yozuvida bergan demak de, ə, bu yerda oqlanishi uchun sud bu ishni ko'rish uchun murakkablik tug'diradigan holatlar bor lekin tarixchidan bu davrni o'rganish va bu hujjatlarni diqqat bilan ko'zdan kechirishni talab qiladi toki o'sha davrdagi ziddiyatlarni o'sha davrdagi haqiqatni bilish uchun va shu hujjatlar oldin prokuraturada keyin mana oliy sudgacha bosqichma bosqich ko'rib kelingan birinchi dekabr kuni ochiq sud majlislarida ushbu iltimosnomalar va protestlar ko'rib chiqilib qanoatlantirildi jinoyat protsessual kodeksining sakson uchinchi moddasiga asosan jami oltita jinoyat ishi bo'yicha bir yuz yetmish to'rt nafar shaxsga nisbatan oqlov hukmlar chiqarildi mo'tabar nurmuhammedova درلطف اف عبدالله سلطان خوجايف تشكنت